Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. O'zbekiston ilm fani og'ir judolikka uchradi. Eksperimental yadro fizikasi sohasida tanilgan olim, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi akademigi Tolib Musayevich Mo'minov joriy yilning 22-dekabr kuni 78 yoshda vafot etdi. Tolib Mo'minov 1943 yil 10 yanvarda Samarqand shahrida tug'ilgan. Samarqand Davlat Universitetining fizika fakultetida tahsil olgan. 1992-1995 yillar Samarqand Davlat Universiteti rektor lavozimida faoliyat olib borgan. 200 dan ortiq ilmiy ishlar chop qilingan. 22 nomzodlik va 3 doktorlik dissertatsiyalarga rahbarlik qilgan. Abroy Hamberuniy nomidagi davlat mukofoti Shuhrat ordeni bilan taqdirlangan. Avvalroq atoqli fizik olim O'zbekiston Fanlar Akademiyasining akademigi Temurbek Usmonov 79 yoshda vafot etgani haqida xabar bergan edik. Manba: Qalamroq.